Bolalar hammaga salom, mana o'sha 07-imizga hozir 07 olib kelindi bizni xonaga. Ustoz xonamizga keldi. Karotcha bunga maktafon qo'ydik, Mers maktafon 222 Mers maktafon qo'ydik. Tak, deflektorlar o'zini original deflektorlarda qoldi. Bu ham Mersniki bo'lsa kerak. Oldi eski tumen qilinganiga tak tabloni almashtirib berdik. Bu ham Mers 222 niki. Tak, bakovoylar regirovka sistema qo'yib berdik, avtomatik boshqariladi. Bakovoy mana, o'rta bakovoy. Bu navigator orqani ham oladi, oldini ham yozadi. Tak, bu tomga matvit ortib berdik. Polik, original polik, o'sha chimli polikdan. Tak, sidilla vashi BMW X6-ni sidinini bosdik. Kuja, rushnoy, avtomatik bu, o'zi ko'tarilib o'zi tushadi. Rol, o'sha Malibu roldan qo'yib berdik, Malibu 2 rolini. Tak. Mashinani tonirovka tortsak bo'ldi, ichlari vabshe zver mana. Tak, bu ham o'zi avtomatik qo'lda ishlamaydi, bu ham motorchilik. Knopkani bossinsa mana bu yerdan. Knopkani bossa o'zi tushadi. Tak, ichiga qilgan ishlarimiz shular hozircha. Tak, keyingi ishimiz oldiga sakat diskga qo'yib berdik. 18 mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Oddiy qo'l ham kirmaydi mana. Qo'l kirmaydi. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Mashina vashi zver cho'kib turibdi. Tak. Bunga oldiga Lexus fara qo'ydik. Mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Faralar yonib turibdi mana. Vashi Lexus fara vashi zver. Bunga tak bufer qo'ydik. Mana original bufer o'zini. Mashina vashi zver, sakat diskalar vashi injig'idan. Orqasiga sakat diska qo'yadik, egasiga yoqmadi, og'izib tashadi. Tak, bunga karniz qo'yib berdik, mana karnizlar o'zlari ko'rishlari mumkin vashi. Tiniq. U chirganga o'xshaydi, faqat fasad shunaqa. Tak, mana bu yeri juda silliq ekan, pachaq qilib bering dedi, pachaq qilib berdik. O'zlari ko'rishlari mumkin, mana prsepnoy qo'yib berdik, birat prsepnoy g'o'zapoya toshirgan. Mashina xullas klass vabshe zver. Tak, bu ichkaridan xo'jayinda olib yurishi uchun ichkaridan ochilmaydigan qilib berdik, faqat shopir tushib tashqaridan ochib beradi, xo'jayinlar chiqib tushadi. Mana o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Xullas bolalar mana mashinani o'zlaring ko'rishlaring mumkin, qana cho'ktirganmiz. Buni hali bu tunen hali bo'lgan yo'q edi, mana o'zlaring ko'rishlaring qo'l zo'rg'a kiradi. Faqat bizning ustaxonada kimga shuna navorotlar kerak bo'lsa, telefon qilsan, yaqa beramiz. Mashina vashi zver. Vashi abisovkalarni ham cho'rlab qo'yganlar. Abisovkalar vashi ittidan. Tak. Buni nomini bilmayman, bu tarafga ham qo'yganmiz. Prosta egasiga yoqmadi, bir puli yoqmadi, bir tarafiga puli yetadi, bir tarafiga qo'yib berdi. Mashina xullas zver vashi. Kimga shuna navorotlar kerak bo'lsa, telefon qilsan.